Ki mamlakatimizda koronavirus infeksiyasining tarqab ketishining oldini olish maqsadida chet el mamlakatlaridan yurtimizga kirib kelayotgan fuqarolarimiz maxsus tekshiruvdan o'tgach 14 kun davomida belgilangan tartibda karantinda saqlab kelinmoqda. Buning uchun esa davlatimiz tomonidan karantin davrida ularning yashashi, dam olishi, sport bilan shug'ullanishi umuman bu borada barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ammo karantinda bo'lgan ayrim fuqarolarimiz belgilangan tartib-qoidalarga amal qilmasdan karantin binolaridan qochishga urinishayotgani nafaqat ularning o'ziga, balki yaqinlari va xalqimizga ham tashvish keltirayotgani achinarlidir. Abduhakim Ashurov 1989-yili Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilgan. 2020-yilning 16-mart kuni Koreya Respublikasidan yurtimizga qaytib kelgach, mamlakatimizda e'lon qilingan karantin sababli u Samarqand viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga nazoratda bo'lib turishi uchun joylashtiriladi. Shifokorlarning aytishicha, bu davr ichida unda hech qanday kasallik alomatlari bo'lmagan, ammo belgilangan qoidalarga rioya etmasdan u kasalxonadan qochib ketgan. Nazoratda bo'lgan insonlar shifoxonani o'z ixtiyorlari bilan tark etganlar 20-mart sanasida kechki soat 10lar atrofida shifoxona hududidan chiqib ketganlar. Bu narsa bo'yicha ertalabda aniqlik bo'ldi. Tungi soat 10dagi nazoratdan keyin bemor asos bo'limni tark etgan. Samarqand tumanida joylashgan Do'stlik oromgohida ham bugun 295 nafar xorijdan qaytgan fuqarolar karantin davri bo'lgani bois nazoratga olingan. Rossiya Federatsiyasi orqali Samarqand shahriga kelgan va Samarqand viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasiga koronavirus COVID-19 kasalligiga chalinganliklarida gumonlanib, karantin nazoratiga olingan 2 nafar fuqarolar 2020-yil 20-mart kunidan 21 mart kuniga o'tar kechasi o'zboshimchalik bilan epidemiyaga qarshi kurash qoidalarini buzgan holda kasalxonadan qochib ketganliklari aniqlangan. Olib borilgan tezkor qidiruv ishlari natijasiga ko'ra, birinchi fuqaro Surxondaryo viloyati Denov tumanida, ikkinchi fuqaro esa Toshkent viloyati Parkent tumanidagi yashash manzillarida ushlanganlar. Ushbu holat yuzasidan 21 mart kuni har ikki fuqaroga nisbatan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 257-1 moddasi sanitariyaga oid qonun hujjatlari yoki epidemiyaga qarshi kurash qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchilar protsessual tartibda ushlanganlar. Jinoyat ishi hozirda tergov departamentining ish yurituviga olingan. Jinoyat deb bemalol ayta olishimiz sababi ushbu shaxslar qochishga uringanligi, qochganligi, o'zida kasallik bor yo'qligini hali oxirigacha bilmaganligi. Karantindan yoki bo'lmasa uy sharoitida izolyatsiyadan qochish, unga urinish yoki bo'lmasa o'sha sabablarni buzilishi bu juda ham katta jinoyat. Katta jinoyat bo'lganda hamki respublika hududiga ushbu kasallikni kirib kelishi va tarqalishiga sabab bo'ladi. U bitta odamni kasal qilmaydi. U ushbu shaxs orqali epidemiya, ya'ni bir nechta odamni kasal bo'lishiga va hattoki og'ir holatlarni keltirib chiqarishiga va uni alohida aytib o'tmoqchi emasdim, lekin shunaqa holatdan bo'lishi mumkin, immuniteti past bo'lgan, boshqa kasalliklar bilan kasallangan, o'pkasida ba'zi bir muammolar bo'lgan kasallik bo'lim yashayotgan shaxslarga ushbu kasallikni yuqishi hattoki o'lim holati bilan yakunlanishi mumkin. Buni hamma butun jahon tajribasida yoki bo'lmasa ommaviy axborot vositalaridan kuzatib turibmiz. Kasal bo'lgan shaxslarning og'ir o'tishi yosh kattalarda ayniqsa og'ir o'tishi va boshqa kasalliklar bor, surunkali kasalliklar bor shaxslarda ushbu kasallikning og'ir o'tishi oqibatida o'lim holatlari ham qayd etilayotganligi hammamizga ma'lum. 2020-yil 19-mart kuni fuqaro topgan Eshov Rossiya Federatsiyasining Samara shahridan O'zbekistonga kirib kelgan poyezd yo'lovchilari qatori epidemik vaziyatdan kelib chiqqan holda Samarqand viloyatidagi karantin markaziga joylashtiriladi. Biroq olib borilgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramay, vaziyatning nihoyatda jiddiy ekanligini, uning oqibati ayanchli yakunlanishi mumkinligini bilsa-da, fuqaro karantin joydan qochib va yashash manzili Toshkent viloyatining Parkent tumani Zarkent mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadonga keladi. Berilgan ma'lumotlar asosida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan mahallada o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro qo'lga olindi. Zarkent qishlog'iga kelganimizda ushbu fuqaro uyida eshiklarini qulflagan holda ichkarida o'tirganligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng Parkent tumani sanitariya epidemiologiya markazi bosh shifokorini chaqirtirdik. Ular fuqaroni o'zining maxsus mashinalariga olib, Chirchiq shahridagi belgilangan maxsus karantin joyiga olib ketishdi. Mazkur holat viloyat prokuraturasi tomonidan nazoratga olingan bo'lib, vaziyatga huquqiy baho berildi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 257-1 moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib,
eşit topgan Cinayet Prosedürel Kodeksinin 221. moddasi tartibida ushlandi. Hozirda izolyatsiya qilindi. Eshitib topganlar, shu yaqin qarindoshlari va u bilan aloqada bo'lganlarni uyi karantinga olindi. Hayot har doim bir tekis davom etmaydi. Hozirgi kunda sinovli damlarda turibmiz. Ana shu sinovli damlarda bir-birimizni qo'llashimiz, bir-birimizga ko'proq mehr berishimiz kerak bo'lgan, bir-birimizni ko'proq asrashimiz kerak bo'lgan davrda bu fuqaroni bunday xatti-harakati nafaqat o'zini oilasi uchun, balkim tumanimiz uchun ham katta dog' deb bilaman. Inson o'zini o'ylamagan taqdirda ham atrofidagilarni o'ylashi kerak, mahallasini o'ylashi kerak, xalqini o'ylashi kerak. Bundan ko'rinib turibdiki, hali bizni juda ham oldimizda mas'uliyatli vazifalar turgan ekan. Hali bizni xalqqa shu bu koronavirusni qay darajada inson hayoti uchun xavfli ekanligini hali to'liq yetkazib bera olmagan ekan biza deb o'zim ham juda ham afsusda turibman. Shifokor sifatida shu narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, qo'lni doimo ravishda sovunlab yuv, hattoki ba'zi bir vaqtlarda ishxonada ishlaydigan va boshqa ishlaydiganlar qo'lni zararsizlantiruvchi vositalar chiqqan, ya'ni gel orqali, spirt orqali boshqa zararsizlantiruvchi vositalar chiqqan doimiy ravishda qo'llarimizni zararsizlantirgan holatda bo'lishi. Hech qachon qo'llarimiz bilan ko'chada yurgan holimizda yuzimizni tegmasimiz, ya'ni burnimiz, ko'zimiz, qulog'imiz va boshqa shilliq qavatlarga qo'limiz orqali tegmasligimiz. Uyga kirganimizda birinchi navbatda qo'llarni yuvib, yuzimizni yuvib, burunni qoqib, burunni ya'ni suv bilan chayib qoqib, keyin oilamiz davrasiga, yaqinlarimiz davrasiga borishimiz. Ushbu kasallikni qolaversa gripp, o'tkir yuqumli kasalliklarni oldin olgan bo'lamiz. Ya'ni qolaversa o'zimizni va oila a'zolarimizni ushbu kasallikdan himoya qilishimizga asosiy sabablardan biri bo'lgan bo'lardi. Viloyatda tashkil etilgan maxsus ishchi guruhlari tomonidan bunday holatlarning qayta takrorlanmasligi, hududning epidemiologik osoyishtaligini ta'minlash maqsadida aholi orasida keng ko'lamli targ'ibot-tashviqot ishlari olib borilyapti.